Tanladingizmi? Menga qarang, selim, qo'lingizda шарик nimaligini men ko'rganim. Boya choynak yutdinglar, a? Qani? Ana choynak. Keling, bunday qilamiz. Sizga ham bitta choynak yutug'ini beraman, to'xtatasizmi? Yo'q, qo'shmayman. Iloji yo'q uni. Iloji yo'qda. Qo'shmayman, boshqa narsa aytaman. Men 8-marta bitta духи, bitta krema bilan qo'shib, mana bitta наушник ini ham beraman. Bo'lmasa choynak, choynak ham bo'lmasa koptok. Koptok bo'lmasa зарядчик bilan qo'shib наушник. Ikkovi nechi pul bo'ladi misol? Qayerda ko'rgan shu 10 mingga зарядчик bo'lmasa kerak, наушник bilan зарядчик, to'g'rimi? A 10 mingdan 10 mingdan beryapman sizga. O'yinmi? Ha, choynakni oldingizmi? Bo'ldi, choynak sizga, qo'lingizda шарик meniki. Rozimisiz? Torting qo'lingizdagi. Tabriklaymiz, sovrin muborak bo'lsin. Olib keting choynakni. Solavering. Kim tanlaydi ana ishtirok?